sharqda hamisha ulug'langan. Otang kim? Onang kim? Ajdodlaringning kasb-kori nima degan savollarda ham qandaydir o'zbekon va o'zbek millatiga mulk qilib qoldirgan ustoz Yunus Rajabiyni gapirish men uchun juda ham baxtli va og'ir va juda ham salovatli. O'zbekiston xalq artisti O'rta Osiyoning yagona akademigi Yunus Rajabiy. Bu odamni qo'liga men 1974-yil kelganman. Biz Ikromjon Boronov ustozimiz rahmatlik radio komitetga zapiska olib keldi. Formada biz shu zaps boshlanishidan oldin biz endi musiqa cholib, nasl loyim cholib o'tiruvdik. Orif Alim Maqsumov, Shokirjon Ergashib, Yunus Rajabiy maqomda xonasidan chiqib studiyani bosib o'tadigan yo'l bitta edi. Studiyani bosib o'tayotganda nasl loyini eshitganlar. Biz endi bexabarmiz. Nasl loyini cholib, güzel qilib endi bu vaqt ko'p bo'lgan repetitsiyalarni qilib choptirsak, u odam eshitib, Oribjon, kim cholyapti bu nasl loyini? Xabarim yo'q ustoz, qani deb eshikdan studiyaning eshigini ochsa, biz soldatlar, harbiy bolalar, armiyada xizmat qilgan harbiy bolalar eshitib turgan bir 3 minutchada keyin men ko'zim tushib qoldi. Bunday qarasam bir kubankada norkali paltoda bir bahaybat salovatli bir odam turibdi, Orif Alim Maqsumov Shokirjon Ergashib bilan. Turib o'rnimizdan ta'zim qilib, assalomu alaykum ustoz, ustoz yaxshimi, tuzingiz sog'lar. Rahmat bolalarim. Bu deb meni chaqirdi. Siz qayerdan bo'lasiz? Men aytdim, Farg'onaning Quvasidanman. Ha. Oilada san'atkor bo'lganmi? Ha, meni buvam, validaning adalari ustoz Jumarasul Xo'ja opadamiz. Ustoz Jumarasul Xo'ja opada kim bo'ladi senga? Meni onamning dadasi. Sen nabirasimsan? Ha, iya. Ha, men bu odam bilan biz Xo'jandda, Samarqandda Hoji Ablaz Rasulov qurdi ishlaganmiz. Aytdilarki, kelasanlar shu yerga. To'g'ri armiyadan uyga bormasdan, formani yechmasdan to'g'ri aka-uka vaholdan 74-yil qo'llariga keldik. San'atkorning otasi Rajab bobo ham, onasi Oysha ona ham farzandlarining qiziqishlari, qaysi kasbi korga moyilligini anglagan holda sohaga yo'naltirgan. Mana shu qaror san'atda Rajabiylar sulolasining paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Bu oilaning vakillari Rizqi Rajabiy hamda Yunus Rajabiy o'zbek musiqa san'ati rivojiga ulkan hissa qo'shadi. Buyuklarning yo'li hamisha murakkab bo'lgan. Chunki ular millat shoni yo'lida, millat qadri tariqida yashab o'tishadi va bu yo'ldagi bor qiyinchiliklar, mushkilotlar, to'siqlar, g'ovlarni yengib o'tishadi. Chunki ularning yuragida, ularning aqlida buyuk maqsad turgan bo'ladi. Yunus Rajabiy 1897-yilda Azmi Toshkentda tavallud topgan. Dastlab madrasada, so'ng Turkiston xalq konservatoriyasida. 1934-yilda Toshkent oliy musiqa maktabining tayyorlov kursida tahsil oladi. 1940-1941-yillarda Moskvada bastakorlar kursida o'qiydi. Onalar 16 ta tuqqan u, ulardan yashab ketganlari shu 6 taginasi yashab ketgan. 2 ta opa dodamiz bo'lsa, 2 ta amakimiz dodamlarning o'zlari, ya'ni u yerda ammalarim bo'lgan. Eng kenjatoyi Yunus Rajabiy bo'lganlar. Odamizda hali bir kuyini eshitsalar, o'sha boshdan oxirigacha hammasini saqlab, bitta eshitishni o'zi saqlab qoladigan qobiliyat bor ekan-da. Ana shu qobiliyatlarni sezishib, keyin otamizga aytdik, shunaqangi bir ishlar qilsa ham bo'lar ekan, shu muzikalarimizni bir notaga olib yig'sa ham bo'lar ekan degan gaplar bo'lgan shu. Lekin shu kuylarni hammasini o'sha o'zlari endi o'qishlarni juda zo'r o'qiganda konservatoriyada nota yozishchalik bizga xat yozgandiga o'xshab yozardilar. Bir pasda yozib tashlayurlardi kuylarni ham. Notaga olishga juda usta bo'lganlar. Shuning uchun ham mana 12 ta jildli kitob yaratdilar.
umuman Yunus Rajabiyning hayot yo'llariga qarasak, juda ko'p sohalarda birinchi bo'lgan ekanlar. Birinchi milliy kadr, kishi konservatoriyada ham borib tahsil olganlar. O'sha 40-41 yilni boshlarida borib, Belyaev, Litvinskiy, Manaman degan sharqshunoslardan, musiqashunoslardan tahsil ola boshlaganlarda o'sha yil urush boshlanib qolib qaytib kelganlar. Qayerda yangi mashaqqatli, mas'uliyatli ishni amalga oshirish kerak bo'ladigan bo'lsa, madaniyat sohasida, musiqa sohasida albatta Yunus Rajabiy u yerda kalit shaxslardan bo'lgan. Yoshgina yigitchaga masalan, Samarqanddagi birinchi o'zbek milliy musiqali drama teatrini ishonib topshirilishi, u yerda musiqiy rahbar bo'lib ishlaganlar. Toshkentda 27 yilda ommaviy radio stansiyani ishga tushirilishi munosabati bilan Toshkentga chaqirtirib olishgan. O'sha radio eshitirish qo'mitasi huzurida birinchi professional xonanda va sozandalarni ansamblini tuzish ishi topshirilgan. Mana shu Sarahbori dugoh degan nimamiz bor, maqomimiz bu o'zbek millatining maqomi. Yunus Rajabiyning musiqasi 6-tarona. Xolim senga aytib ish o'tiga urtandim ey yor yomon qilginga har neki dedim yondim. Mana Sarahbori dugohda 6-tarona. Yusha Yunus Rajabiyning musiqasi, lekin meni musiqam demaganlar. Maqomda juda ko'p joylariga o'zlarini musiqalarini qo'yganlar. Lekin meniki bu demaganlar. Maqomni butun qilishlik uchun ana shu yerga o'sha narsa kerakligini bilganlar. Shuning uchun maqomga qo'shish mumkin. Atrofidan chiqmasdan, o'zini tanasidan kelib chiqib. Zamonga qarab, hayotga qarab qo'shish mumkin. Aqli yetsa shunaqadirdilar. Men qariyapman, men olamdan o'taman. Tug'ilish bor, o'lim bor bolalarim. Lekin men hali ko'p narsani bezagiga hali umrim yetib bormayapti. Sababi men buni plastikaga yozdirishim kerak, radio magnit lentasiga yozdirishim kerak, buni kitobini chiqarishim kerak, notasini qilishim kerak, umrim yetmayapti. Bu yosh avlodga qoladi endi buni bezak qilish. Maqom o'zini yo'li bilan, o'zini go'zalligi bilan, o'zini payzi bilan tug'ilgan. Endi unga faqat nima kerak? Erkalatish kerak, uni bezash kerak, uni kiyintirish kerak, pardozlash kerak. Pardozlash va buni dunyoga olib chiqish sallarda vazifa deydigan gaplar qulog'imda turibdi. Onalari juda ko'p duo qilgan ekanlarda, 7 xazinani egasi bo'lganda duo qilar ekanlar. Shunda bir ta'riflar bo'ldiki, haqiqatdan xazinani topdi Yunus Rajabiy degan ta'riflar bo'ldi. Qanaqa xazina desa, shunda qangi ulug' musiqa merosimizni xalqimizga nima deydi, taqdim etdilar. O'zbek mumtoz musiqiy merosini to'plash, uni boyitgan holatda xalqqa taqdim etish Yunus Rajabiy keng ko'lamli ijodining mazmunini tashkil etadi. Ulug' san'atkorning 5 jilddan iborat o'zbek xalq musiqasi, 6 jildlik shashmaqomning yangi nashrlari o'zbek musiqa madaniyatining shakllanishida muhim ahamiyat kasb etadi. Yunus Rajabiyni men Xazoinul musiqiy deb atagim keladi. O'zi ijodkorlar ikki toifa bo'lar ekanda. Bir toifa sahnaga chiqar ekan yoki maydonga tushar ekan, o'zi baxtli bo'ladi, o'zini ko'z qilishdan, o'zini buyukligini his qilishdan baxtiyor bo'lar ekan. Ikkinchi toifa maydonga tushar ekan yoki sahnaga chiqar ekan, odamlarga shu baxtni ulashishdan, odamlarga bir ma'rifat ulashayotganidan, odamlarga bir qaysi bir yo'sinda ezgulik ulashayotganidan baxtli bo'lar ekan. Yunus ota shunaqa inson bo'lganlar deb o'ylayman. Yunus Rajabiy turmush o'rtog'i Qumri ona bilan 12 farzandni dunyoga keltirib,
chiroyli tarbiyalaydi. Ularning to'ng'ichi qiz edi. Havas bilan unga Farog'atxon deb ism qo'yganlar. To'ng'ichlari san'atga mehr qo'ydi-ku, lekin san'atning yo'lini tanlamadi. Yunus otaning ikkinchi farzandi Ahmadjon Yunusov qaysidir ma'noda ota izidan ketdi. O'tgan asrning 50-yillaridan boshlab O'zbekiston televideniyasida musiqa muharriri, rejissyor sifatida samarali ijod qildi. 1968-yilda Ahmad Yunusovga mehnatlari sabab O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi unvoni beriladi. Yusuf Rajabov 3-chi, Mahmud Yunusov 4-chi, Sanoatxon Yunusova 5-chi farzand edi. Ular ham ohanglar og'ushida ulg'ayadi, ammo san'atkor bo'lmaydi. Oilaning 6-chi bolasi, boshqacha bolasi Obid Yunusov edi. Bolalikdan shoh, olov bu yigit san'atda o'ziga xos iz qoldirdi. O'zbekiston xalq artisti Obid Yunusovdan teatrda, kinoda munosib obrazlar qoldi. Dublyajdagi minglab qahramonlari beqiyos. Endi shu sulolani yorqin vakillari Obid Yunusov, O'zbekiston xalq artisti, Hasan Rajabiy, O'zbekiston xalq hofizi, Tohir Rajabiy, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Bir davrlarda Obid Yunusov to'g'risida o'tkuriy deb qo'ysan, hammaning yuziga tabassum kelib ketardi. Har xil viloyatlarda tadbirlar bilan borganimizda qo'xida, sizlarga avlod bo'ladimi bular deb qolishardi-da. Ha, familiyalar boshqa-ku. Shu Yunus Rajabiy ismlarini familiya qilib berganlar. Shuning uchun Obid Yunusov ular. Lekin ular ham Rajabiylar shu. Rajabiy sulolasini bir vakilida, yorqin vakilida o'zlariga haqiqatan Yunus Rajabiyni o'g'li bo'lib emas, bir Obid Yunusov bo'lib o'zlari tanildilar-da ular. O'zlariga o'zlari haykal qo'ydilar shunaqa darajada. Azizim, shoirona gaplarga kiyim qilib bo'lmaydi. Shoirona gaplarga osh pishmaydi. Pul kerak, pul. Tilni saylatadigan ham, dilni yayratadigan ham, oilaga totuvlik, mazza kirgizadigan ham, gina gudurat, janjal, g'allani uchandasi ham pul. Pul topish yo'lini axtarish kerak. Pul. Yoshligidan shu 4-5 yashar bolalik vaqtdan shu artistlikka qiziqqan, san'atga. Dala bog'imiz bo'ladi, shu yerda 5-6 yashar bola shuli Jahornali popultirug'dan soqol mo'ylov qilib, qo'liga hassa olib, olchani ezib, yuzlariga surtib, men yarador askarman deb o'yman qo'rqitardi. Keyin qo'liga hassa olib, titrab, oqsolanib yurardi. Qaragandan keyin shuyaganda edi. Shu artistlik, aktyorlik qobiliyati shu yoshligidan bo'lganda. Odamlar juda ko'p yuradim men. Ayniqsa o'sha yoshlik paytimdan, maktab paytidan boshlab ko'p yurib, har bitta spektakllarga, bo'sh bo'lib qolsa, boshqa odamlar siz bilan birga boray desam, qanaqa bo'lar ekan. Mayli, bir chekkada o'tirasan, ana qilmaysan desa, xo'p derdim. Borardim o'sha lojalarda o'tirardim. Mana chiroqchilarning joyiga chiqib olardim. Tepasiga chiroqchilar oldida o'tirib olardim. O'ptakan o'g'larimsan, o'tirmasdi, jim qimillama, boshqa qilmadi, balki shu olamni qo'yib qo'yardi, boshqa qilardi. Mana ham bitta o'tirsang bo'ladi, stullarni qo'yib berishardi, o'sha yerda o'tirib tomosha qilib kelaverardik. Har xil spektakllarni. Yunus dadamla o'tgan paytlari odamlarning yarimlari ishlamay qolgan. Yarim tomon. Ishlamay qolganda ag'anab tushganlar. Kechqurun spektakllari bor edi odamlarning. Borib keldilar shu spektaklga. Men bora olmayman demadilar, otam o'tib qoldilar demadilar, boshqa bordilar shu spektaklga. Endi aliyana qildilar-da, juda ham ishga juda ham qattiq qaradilar. Hattoki ota o'tganligiga qaramasdan borib keldilar-ki, endi amakilar ham, Mahmud amakimlar ham, Obidjon borib kelgan agar imkoni bo'lsa.
Agar de yo ahvolim ko'tarmaydisan, borma. Telefon qilib ana qiyinsa, yo men bormasam bo'lmaydi. O'nimga anaqasi yo'q dedilar-da. Spektakl bor, o'ynab keldilar. Nima spektakl o'qadi esimda yo'q. Spektakl o'yini bo'lib shunda parda yopilganda Sorapa Sora Ishontoreva rahmatli o'shatda ekanlar. Eshitganlar bu odam. Obijon deb baqirib yubordilar. Obijon. Yunus akam o'tib qopdi, otangiz o'tsalar ham kelib o'ynadingizmi? Bu qahramonlik deb haligi ana qilganda gapirib. Bir kuni bitta filmda girmiyormiz kelib haligi mamda shishichda glitserin deb taqoldi ani pipetkani o'sha bunda qilib turing deydi. Aytsam, hozir oladi men bu o'shada yig'lashingiz kerak ekan ko'zingizga yosh anaqa qilib qo'yaman glitserin deydi. Qo'yib qo'yadi, shu qali gapingizni gapirdi, bunda siz kishilarni ko'zidan yosh oqadi. Ani glitserin oqchadi. O'zimizni jag'i aka-ukada biz yali bo'lam bilan so'kvar mag'alashtira, ya bora. Men glitserin bilan rol o'ynamayman. Duvardım de, özüm sasayınaki kırıp durma, alıcıya gelip dur, alıcıya gülüşenin kıyama gözüge deyildi. Soğuk orama kalaştırıp var. Bar bar et. O şartta sahne ketip attı. Misal şu kırıp bir plan bosa. Kozizi aptırıp da, hemen de akıllı kırıp bir plan da aptırıp da başarıydı. Şunu ha, gebrip dursayız. Gebiz. Yo, Gapiralsayım, gapiramayın kozayız değil. Kozayız, namlarım gitsi ben, kozayım o şey. Şirretip kozayız, ak çıkandan kurup kıyamaz mı? Kırım niplandı, kozayız içinde lık kıtıp, karnı kozayız, kırım niplandı, kozayız da lık kıtıp, kozayız da yaş payda olsa, ak çıkmasayım. Hali ak çıkandan kıyamaz mı o? Çıtıraldı mı yapın mı? Yunus otaning qizlari Malohatxon, Nabohatxonlarning musiqaga mehri qanchalik baland bo'lmasin, professional san'at yo'lidan yurmadi. Lekin ulardan keyin dunyoga kelgan Hasan Rajabiy otasiga haqiqiy izdosh bo'ldi. Soz chalishda, kuylashda betakror uslub egasi o'laroq musiqa madaniyatining yuksalishiga o'ziga xos hissasini qo'sha oldi. Ota hovlisini muzeyga aylantirdi. Otasidan qolgan madaniy merosni bugungi yoshlarga yetkazish, ularni mumtoz san'at ruhiyatini his qilishida, anglashida xizmat qilmoqda. Otamiz to'g'risida eng ko'p xotiralarni Hasanboy to'pladi-da, uylarini muzey qilishda boshqosh bo'ldi. Hozir o'sha muzeyni boshqarib boradi, oilasi bilan birgalikda. Men eslaymanda shu bir gapni gapirib berganlar, shu 96-yillarda u paytda muzeyni ochish harakatida, muzeyimiz 1997-yil ochilgan, 96-yilda maqom ansamblida hali ishlagan paytlari. Demak, men shu muzey ochilgandan keyin hayotimni bu yog'ini endi otamlarning ishlariga, otamni bag'ishlayman shu o'zimni hayotimni degan ekanlar o'zlariga. O'zlari bilan ko'chada o'zimdan o'zim gaplashib ketdim deydilar. Ey Hasan, endi bu yog'iga kelsan qiladigan ishlaring ko'p ekan. O'zing haqlarda kitob yozishing kerak, muzeyni ochishing kerak, yurg'izishing kerak. Juda ham oldingda zimmiy katta vazifa turibdi seni oldingda deb o'zlariga o'zlari gapirib bo'ldi shu qarorga kelib shu ishni qilganlar-da. Va men kuzatishim bo'yicha qo'shiq aytgan bo'lsalar, demak, Doda Yunus Rajabiyni yo'q dedi. Va shu narsaga qattiq kurashardilar. Yunus Rajabiyning ijrolari bor-ku, juda ham chiroyli ijrolar. Mana shu yo'lda ijro qilish kerak, ansambl aytibdimi, demak, mana shu yo'lda bizmasdan. Chiroyli yo'l bor-da, shuni qilish kerak. Demak, qo'shiqlar aytdi Yunus Rajabiyni yo'q dedi. Qatta bo'lsa Yunus Rajabiy deb gapiradilar. Qatga borsalar otam deb turadilar. Hattoki shu bizani shu maqom ansamblimizni ham
Yunus Rajabi nomida bo'lishiga otamlarning qo'llari bordi, shu harakat qila, shu aytmoqchiman, biz ham shunaqa farzand bo'lishimiz kerak ekanda. Endi bu narsa bilmayman, odam juda ham sevish kerak-da bir narsa, bu qilayotgan ishini. Haqiqiy fanat dedi, Yunus Rajabiyning fanati bo'lganlar-da, shu mani adamlar uchun Yunus Rajabiy bir ideal inson. Shunaqa bo'lish kerak inson degan bir tuyg'u bo'lganda adamlarda va shu insonga yaqinlashish, shu insonga o'xshash bizaga tarbiya berayotganda adamlar mana bu ishni anaqa qilishing kerak debmas-ku, o'zlarini qilayotgan xatti-harakatlari bizaga tarbiya bo'ldi-da. O'zbekiston xalq hofizi Hasan Rajabiyning 3 o'g'il, 2 qizi bor. 3-chi avlod vakillari Aziz hamda Javlon Rajabiylar bobo kasb san'at yo'lini tanladi. Agar oshiqligim aytsam, kim jonu jahon urtar. Bu ishq sirin bayon etsam, taqdir xonimo urtar. Olam bor sulola bo'lib oilamiz shakllangani o'zi bir ulug' ne'mat. Davomchiligi qiyinlik taraflari paydo bo'lar ekanda, chunki ular juda baland darajaga olib chiqib qo'yishdi-da shu sulolani, umuman Rajabiy degan sulolani. Endi ushlarga munosib bo'lish bizani vazifamiz, mas'uliyati juda og'ir ekan. Bu mas'uliyat kuchayib borar ekan. O'shanga yarasha munosib bo'lish kerak ekan. Foyda keltirish u juda ham zo'r narsa. Hech bo'lmasa gapdek qizib qo'ymaydi deymiz-da. Ertalab azonda avtobus ko'tarib maktabga chiqib ketardim-da, musiqa maktabida o'qirdim. O'sha ertalab azonda ketib hali qorong'i, o'sha avtobuslarni birinchi yo'nalishiga o'tirardi-da. Keyin adamlarni Saydin qo'ya ber sayyot degan kuylarni qo'yib qolardi. Ertalabda endi men uydan ketyapman-da, shu yo'lda ketib hali ashulalarni eshitib, radioni oldiga borib turolarni hali shofyorni oldiga-da. Shu ashula shunaqa tinglab ketardim-da, qani faxrlanib. Bilasizmi, mana shu aytayotgan mani adamam deb turardim-da xayolimda-da. Shu ketdim. Endi hech kim bilmaydi, endi o'zim eshitib ketaverardim. 7-chi, 8-chi sinflar bo'laman shunda. Mana shularda ta'sirlanishlar uzo men o'ylaymanki, keyinchalik mana bizani ham mashq qilayotgan amallar uzo mana yoshlarga tarbiya berib kelamiz hozir mana O'zbekiston Davlat Konservatoriyasida Fulon va Zarbichonlar kafedrasida ishlab kelaman, kafedra mudiri. Mana shu bolalarga tarbiya berayotganimizda ham mana shu otamlar, dodamlar bergan tarbiyani beramiz ularga. Shu vaqti kelganda qattiqroq ham gapiramiz, vaqti kelganda erkalaymiz, quchoqlab olaman bir xil o'quvchilarimni, yaxshi, yaxshi ijro etib o'rganlarini. Barakalla, juda ham yaxshi ijro etdingiz deb tabriklab. Mana shunaqa erkin dodamligilar bizga, adamligilar bunaqa hech bir qanaqadir qattiq usha bizdan turishmagan, bizga juda ham mehrli bo'lishgan. Javlon Rajabiyning katta farzandi bobosining 100 yillik tavalludlari arafasida dunyoga kelgan. Shu boisdanmi havas va mas'uliyat bilan Hasan Rajabiy nabirasiga Yunus deb ism beradi. Hozir kichkina Yunus Rajabiy mohir sozanda. Ham milliy, ham Yevropaga xos ohanglarni maromiga yetkazadi. Rajabiylar deganda Abulani qonida bordi degan gapni ko'p eshitamiz-da. Lekin men o'ylayman, o'sha qonida bor, to'g'ri, qonida bor, lekin agarda o'sha o'zini, o'sha mahoratini, o'sha o'ziga o'sha iqtidorini agarda rivojlantirmasa ham har bir inson ham. Demak, o'sha shu darajaga yetmaydi. Aziz Rajabiyning o'g'li Firuzbek ham san'atga befarq emas. Uning orzulari, ko'zlagan maqsadlari go'zal. Firuz Rajabiy bobosidan qolgan madaniy merosni jahon maydonida ham o'ziga xos talqini bo'lishi shart deb hisoblaydi. Men Firuzbek Rajabiyman, 4-chi avlodman, bizga keldi xolisi. Men ham yoshligimda shu musiqa bilan bog'liq bo'lgan baribir hayotim, chunki yoshligimizdan uyimizda Yunus dodamni
ashulalarni eshitib, to'da ham mashhurlarni eshitib, bar qotta bo'lganmiz. O'zimiz xolasi xolamasak ham baribir shunaqa bo'lganda. Meni bobom Yunus Rajabiy qoldirib ketgan meros, mulk bu nafaqat bizani oilamizga, bu umuman O'zbekistonni, masalan, O'zbekiston milliy musiqasini merosi desa ham bo'ladi-da. O'zbekiston milliy musiqasini dunyoga tanitishga harakat qilamiz. Bu sulola endi hozir davom etishiga biza o'zimiz hissa qo'shimiz kerak bo'ladi. Bizdan keyingi avlod, bizning farzandlarimiz. Agar ular ham xuddi shu ota-bobolarining qilgan ishlarini ko'rib, shundan ruhlanib, demak, bizning farzandlarimiz ham shu yo'nalishda ijod qilish kerak deydigan bo'lsa, ularning ham farzandlari bobolarini ko'rib, shu mana davom etishim kerak deganlar chiqsa, faqat xursand bo'lamiz, nima deymiz. Men ko'zim yetadi bu narsaga. Chunki mustahkam poydevor qo'yilgan, unga bemalol endi chiroyli imoratlarni qurib, xalqimizga bemalol yetkizsa bo'ladigan darajadagi bir ishlar qilingan, xudo xolasa buni natijasini xalqimiz bilan birgalikda ko'ramiz, xudo xolasa. Rajabiylarga yana bir xos xususiyat bordi. O'sha tarbiya jarayonlari bilan birga o'sha rajabiylar ayniqsa o'sha bir o'tiroqroq bo'ladimi, o'sha bir ijod kelganda qo'liga o'sha qalamini olib yozish bir ularda bir o'sha singib o'tdimi, o'sha genetikamizdanmi? Mana otamlar bir 10 yil davomida onamlar bilan birgalikda mana shu muzeyda o'tirishib, shu yerda bir ilmiy ishlarni qilish bilan birga chiroyli mana bunaqa go'zal bir kitobni yaratishdi. Mana onamlar bilan birga mana bu Rajabiy nomi deb nomlanadi. Mana bu kitobning ichida o'sha dodamlar, dodamlarning o'sha barcha o'sha ul do'stlari, o'shalarni qayerlarda o'sha bir dodamlar haqida xotiralar, barcha shu do'stlarining xotiralari, shu yodnomalar hammasi mana barcha mana mana shu kitobga berilib, chop etilib chiqildi. Endi buni yana ikkinchi tomi ham chop etilish arafasida. Mana nasib etsa, mana otamligilar hozir bizani ham maqolalarga kiryapti bunga. Mana o'ylaymizki, bu ham yaqin kunlarda bu kitob ham chop etilib qoladi. So'zimiz avvalida Yunus otaning akasi Rizqi Rajabiy haqida ham aytib o'tdik. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rizqi Rajabiy ham musiqa san'atida o'ziga xos iz qoldirgan. Rustam akimda ham tamburchilar juda ham ko'p 300 dan ortiq o'sha maqomlarni o'zlari tamburlarda chalib qoldirganlar. Ular ham mana shu talabalar uchun juda katta bir nima bo'ladi? Darslikdi. Sog' Rajabiy bo'ladilar Rustam akim o'g'illari. Ular ham musiqa bo'yicha juda ham katta olim edilar, doktor ishlarini qilganlar, muzika bo'yicha maqomlar masalasiga doir degan kitoblari bo'ladi. Uni yana maqomlar degan kengaytirib yana darslik qilib chiqarishdi, maqomlar degan mana. Bu yerda otamiz Ali amaliy tomondan bu yerda mana shu ashulada yettirib, o'shalarni ijrolarini yaratib qoldirgan bo'lsa-da, bu yerda maqomlar bo'yicha o'sha maqom qayerdan kelib chiqdi, o'sha tarixi to necha ming yillik tarixidan boshlab mana shu maqom to hozirgi davrgacha bo'lgan anaqaligini o'shani hammasini kitobga yozib maqomlar degan kitobda yoritib chiqdilar-da, butun mana hozir qo'llanma bo'lib turibdi o'sha. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tohir Rajabiy Yunus otasining 11-chi farzandi. Ham sozanda, ham xonanda sifatida samarali ijod qilgan bu insonning o'g'li Mohir Rajabiy ham san'atkor. Mamnun bo'lib gapiradigan gapim borki, men shu san'atga shu 5 yoshimdan qiziqqan bo'lsam, mana hozir o'shanga 70 yil bo'libdi. Shu 5 yoshimdan faqat men san'atkor bo'laman, men boshqa sohani men umuman xohlamayman degan mani o'zimda qat'iy bir fikr bo'lgan o'sha paytlarda. Otamiz ham bizani hammamiz san'atkor bo'lishni xohlamaganlar, ochuvni aytganda. Lekin bizada shunaqa ishtiyoq bo'lgan. Hammamizda emas. Hatto konservatoriyani bitirganimda ham otam rahmatli aytdilarki, o'g'lim hali ham kech emas.
Bundan hem yaş kuretiyim, hem de sahi bozum, şu sahanı kılırsız bulundu, geldi. Ya ata ben, ben şu sahanı devam ettirem ama. Dup, cüle uçturup yetken mi dedim. Ana ondan ki, ben yetken gepleri bugün ulanı. Oğlum, gagadı sırap geplerdiler sen, erkeledim. Oğlum, eğer şuna kadar bulundu, bu ise, bu sanatta işler cüdeyem, nihayette kıyın, ağır. Bana az az günasını kurduz, halbuki ağınıyım kurasız. Yaxşı yaxşı asallarını yazıp, kaldıradigan bo'lib, halk sevip işlediyen, küyçeledigen bu senin küyün şuna kıbılsın. Eğer aşule etediyen bu senin aşule yani mazak tinglediyen, derslerini kaldırgın. Ana onu adını nam kaldırış deydi. Yaxşı nam kaldırgın. Ulanı yapı bizdeki türkü bugün. İcadi türkü deydi bunu adını. Rubab sahası da çalediyenle cüdeyem kub. Lekin şularını ulan gepleşkenizde Tohir Rajabiy desa, ha, Tohir akam deb qo'yishadi. Tohir akamni uylariga ko'rgani borsam, hozir 74 dan oshdilar. Men har kuni 2 soatdan mashq qilaman deydi. Shu yoshda ham har kuni 2 soatdan mashq qilaman. Haqiqatda bu narsani chal bering desam, xuddi anu qo'lda yosh o'tgandan keyin kuch kamayadi-ku. Da chalsa, da sal qo'l ketishim mumkin. Yo'q, o'sha yosh yigitlarning qo'lida qanaqa quvvat bo'lsa, xuddi o'sha quvvatda chaladi. Texnika deymiz, texnika qani ham o'sha texnika bor. Shu farzandlarni, navara-avaralarni ko'pchiligi san'at sohasida ketishdi. Men doktorlik kasbini tanlaganman. Shifokor bo'laman deganimda dadamlar Kursan bulup, özümüzü katta aileye yaptı, şifakar kere gidi. Bu sen böyle kaldıp, ah patika verip, kime 45-46 yılda tibbiyat üniversiteye kırıp, 52 yılda bitiriyorum ben. Şifakar, cerrah kesmeni terledim. Ben de üçte perzen, İki kız, bir oğul, nevarala, 9'da. Avarala, yakında 17'de buldu. 17'de. Şu nevara, avaralından 3-4 tası ülkem şifakar bu kadar. Kuplar mani yolumdan ketiş yaptı de. Yine Recep'i ile sılalası da sanatkarla sılalası var, şifakarla sılalası hem vardı. Atam maşhur sanatkar bugallarına, akademik, bitti akademik bugallarına. Ute sadde kemterim, balakhan insan bugallar. Şimdi atamız işte özü kişkine ballarını yaş kırardı. Şu ballarını kol yava alıp, şu kişkine aynısı en tülge kırvatken balı bulsa, uşağını tili çiçeği kalı, ne kadar otkendi o zaman, bu ne kadar düşündür mahşup olaydı diye düşündür ağabey. O şey, sakı olup, alıp, kolları alıp, yaş görüp, kuşağılıp, öpüp, yüzü kür basıyam, öpü yürürlerdi. Ne kadar öpüse bunu, de böyle okeleri yapırlarken, bu yüzleri kür basa ama ya, bu yazdım, şu kür basa ne kadar öpemendi böyle kuşağılıp, yaş görüp, Maşakan farzalarını yaş kurardılar. Bana Kuda'nın o atamızı giyem. Bana şu 12'de farzan verirdi, 12'de. Ben Yunus Recep'in katta farzantları, Ahmet Yunus'un küçük oğulları, kendi oğulları böyle ben. Farzantlar cüda köp yığılınardı. Dodamızı koruyanı borganızda, ben kendi farzant borganım için bana aylı adamla yanlıksak avalışardı. Borardık, dodamızı bitti. Xususiyatlari yonlarda nimadir bo'lardi de. Juda bolajon bo'lganlar. Endi men u vaqtda kichkina bo'lganman. Ko'p xotiralar, misol uchun bo'lmasa ham juda ham kerakli o'zimga kerakli va o'zimga ta'sirli holatlar esimda qolganlari bor. Shulardan bittasi mana borganimizda albatta bir ko'tarib qo'yib, bir o'pib qo'yib, hamma navarani ko'tarib o'pib qo'yib, cho'nchilardan nimadir berardilar. Endi yosh bolalar shunga ham bir intizor,
Buni ichida faqat narsa emas, buni ichida qancha mehr turibdi. Yunus bobomning shifokor o'g'illari, Mahmud aka Yunusovning Ziryodaman. Qator navaralar qatorida Rajabiylar sulolasining vakili ekanimdan faxrlanaman. Bolajon edilarki, biz bilan chiqib o'sha ilgariga o'sha qadimgi antikvar televizorlarda multfilm ko'rardik. Bolajonlar navaralar bilan o'tirib multfilmlarni ko'rardilar. Kullarni birida multfilm bo'lyapti-da. Shu payt bir sharqona kuy yangrab, chip chip jo'jalarim degan ashula aytilyapti. Bu endi dodamning quvonchlariga ta'rif yo'q-de. Qaranglar, qaranglar. Sharqona kuydan foydalanishibdi deb. Shunaqa xursand bo'lib, faxrlanib o'tirgandilar. Dodamlarning yaxshi-yaxshi gaplari bor edi. Bu gaplar xuddi ota-bobolarimizdan qolgan gaplar, maqollar desa ham bo'ladi. O'shanga o'xshagan narsaki, dodamlar o'zlari pazanda odam edilar. Juda ham har qanday ovqatni boplab tashardilar. Keyin xafsalam bilan qilardi har bitta ishni. Etadilar shu odamlarga ham hali anaqa qilganlar, keyin odam ko'pincha menga shu gapni gapirib turardilar, o'shaning uchun esda qolgandi endi. Pichog'i o'tmas uyni ovqati shirin bo'lmaydi, dedilar dodamlar. Qarayimda olib qarasangiz, kichkinagina detal narsa. Ko'pchilik u pichog'i o'tadimi, o'tmaydimi ahamiyat ham bermaydi. O'tmasa ham, a shu peshanamda bor shu pichoq ekan deydi, kelinizmi boshqa misol uchun ali joyda kesayotganda o'sha xapsalasi yo'qolib boraveradi ovqatda. Pichoq o'tmas bo'lsa, har qanday odamni ham xapsalasi yo'qolib boraveradi. Endi agar pichoq o'tkir bo'lsa, piyozni kesasizmi, go'shtni shirt-shirt kesasizmi, u boshqa sabzini to'g'raysizmi? Pichog'ingiz o'tkir bo'lsa, xapsala oshib boraverar ekan. O'sha taomiga qilinayotgan taom o'ziga xapsalangiz oshib boraverar ekan de, haligi joyda qilgan taomingizdan boshqasi ham go'zallashib, chiroyli bo'lib chiqadi haligi joyda. Ha, urush yillari tancha atrofida uzoq kechalar bo'lardi, o'shanda devorlarda shaxmat o'ynardik. Okalarimiz bilan birga bir kun otinam shax deb shomidan farzinga tushib farzinlarni oladigan bo'lib qoldimda. Farzimni olsam qo'lim mahkam ushlab olib, farzimni olmaysan, bu hali menga kerak bo'ladi. Men sanlarni shuncha o'qitib, boqib, boshqa ishlarga o'rgatsam de, mani farzimni tekindan tekinga olib qo'yaverasanmi? Shunaqa qilib, hamma hazil aralashib ketadilar-da. Keyin men qaytib beradim. Ya yutuq o'ynamasdim-u, durangga o'ynardim. Dadalar ko'pincha xafa bo'lmasinlar deb. Mani odamlar farzandlarni ichida eng mo'min qobil edilar-da. Shu dodamiz askiya qilib yetardilar. Mahmudjon bilan Obidjonni bir-biriga qo'shib ikkiga ajratsa, risoladagi ikkita yigit bo'ladi, dedilar. Umrlarini so'nggi kunlari men student edim, tashqi filologiyasida o'qirdim. Chaqirib qolganlar onam, ko'rib qolsang kelgin yetib deb o'qishimdan javob olib kelganman. Shunda oxirgi daqiqalarda o'sha ko'rib vidolashishga ulgurganmiz. Olamdan o'tib ko'zlar yumilishi bilan qo'shni bo'lib turardilar bizga akademik Vohid Zohidov jurnalist. Chiqib turgandir derazani tegdi. Vo darig' tabiat ham to'polon qilib yuboryapti shunday buyuk odamni yo'qotgan ekan. Dodam o'tgan paytlarida o'shanda eslayman, bir 3ta amakim hammaligi yig'ilishdi, boshqa qilishdi. Ziyodan qaragani borib aytib kelish kerak deyishdi rahmatlini. Ziyodan qaragan uylarga borsa, banisada yotgan ekanlar. O'g'illari chiqib, odam banisadalar. Deysa, ma'lum banisada bo'lsa, xudo shifo bersin. Faqat men eshitmay qolman demasinlar. Faqat quloqlariga yetkazib qo'ysanglar. Yunusga o'tib qoldilar, mana shunaqa. Ertaga soat 7 da janaza qilamiz. Ertasiga 15 degan 7 da Ziyodan qaraga yetib kelganlar. Men bormasam bo'lmaydi degan hali ko'ngillari qanchalik yana qiling, Alloh deb hali yurgan odamlar de. Shunday inson oldiga anaqasi bormasam bo'lmaydi deb kelganlar. Kelib, endi hali joyda eski daraxtlar. Balan-balan daraxtlar. Ishonasizmi bu ishi? Haligi men qanaqa ta'riflashga ham xuddi bir jannatda bir hidi kelgandek bo'lgandi. Biz yo'lniki gapirib o'tdilar.
mikrofonsiz gapirayotgan gaplarni hamma eshitibdi haligi joyda. Yana o'shanga haligi bu yerda fon bo'lib qushlar sayrab turibdi daraxt ustida. Ana xuddi shunaqa bir haligi jannatiy bir anaqa bo'lganda, unga kim ahamiyat bergan, kim bermagan bilmadim. Maqom qo'shig'i boshdan oxirgacha yangilab turibdi. Men boshda o'yladimki, bu endi ani plastinkam bundan qo'yib qo'yishgan bo'lsa kerak desam, yo'q. 2-chi etajda maqom ansambli jonli ijro qilayotgan ekan u narsani, yig'lab-yig'lab ijro qilayotgan ekan. O'shanda 5 martami keyin 6 marta qora ko'zimni qaytarishdi. Qora ko'zim kelimardum desa bu yerda u yig'lab ovoz ko'tarilib ketib qoladi hali joyda endi. Xayr, shunaqa juda bir dahshatli bo'lgandi. Qisqa umrda bu naqa narsani mulk qilib qoldirish va buni avlodga chiroyli yetkazib berish haligi bosh etagatimga qaytib keladi. Xudoni berganligiga. Xudoni berganligiga. Yunus akam shunaqa ulug' zot edi. Stalincha milliy siyosat avj olib, milliy musiqamiz qatag'onga uchragan davrlar bo'ldi. Juda murakkab yo'llar bosib o'tganlar. Lekin hech qachon maslagidan, maqsadidan tonmagan u kishi. Yunus Rajabiy 12 farzanddan 39 nafar nabira ko'rgan. 39 nabiradan 100 ga yaqin chevaralar bor. Baxtni qarangki, chevaralar evaralarga ulangan. Rajabiylar katta sulola. Ham mazmunan, ham shaklan. Thank you.